bo'ladi. Yana qanaqasi bor? Yana derisi bor. Krasni syom siladi. Sizda krasni syom. Menga kartoshka fri. Kartoshka fri. И bitta hotdog. Hotdog? Sizga nima? Menga bitta gamburger, bitta kola. Kola? Ha, Coca-Cola. Coca-Cola. Ha. Mumkin mi? Keng gamburger mi? Ha, bitta gamburger, go'shtli. Go'shtli. Ha, go'shtli. Go'shtingiz yo'qmi sizda? Yo'q. Nimadan qilib berasiz unda? Unda hotdog qilib beray. Hotdog sosiskasi bilan. Ichida sosiskasi bilan qiling. Bo'ladi, buni qilsa ham. Sous ham soling, xo'p. Mayli, xo'p, bo'ladi. A, menga sok ham olmali. Xo'p, olmali yo'q. Nimali bor? Sokli bor. Sokli, a, bo'l. Olmali yo'q. Nokli bor. A, noklimi? Nokli bo'ladi. Nokli bo'ladi, bu o'zi. Aha. Ice cream ham bormi? Ice cream yo'q. Magazindan olib kelasizmi, xo'pmi? Ha.